Ko'zlardan ham qo'ydik, like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Qisra? Qisir qo'ylarimiz 1,5 million so'mdan narx aytilibdi. 1,5 million so'mdan. 1 million 300 ming so'm qo'yish arab qo'yimiz aytilibdi mana. Bozor qanchadan sir yo'qdi? 13 qinlar. Bularni 13. 1 million 300 ming so'mdan bularga narx berilgan mana. Qisir qo'ylarimizdan bular. Arabini 1 million. Arabiga 1 million so'm narx berilgan mana. Arab qo'ylarimizdan bu. Telefon nomeringiz bormi? Ayting nomeri. 91. 91lik. 479. 479. 86. 86 88. Hisori qo'yam bor akamizga, arabi qo'yam bor. Telefon qilaverasiz, kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa mana. Qisir qo'ylar uylarga bormi sizga? Hisorlardanmi, arablardanmi? Hisori bormi? Akamiz uylarida yana qisir arab qo'ylar, hisori qo'ylardan ham bor ekan akamizga. Narxlari kelishtirib beriladi mana. Keyingisi baralarimiz mana 700 ming so'mdan narx aytilyapti mana. Yosh baralarimizdan bular. Qo'chqor urg'ochi. Urg'ochi mı? Aha, urg'ochi baralarimiz. Ko'paysin variantida mana ular mana. Ko'paysin variantida. Narxini qancha aytdingiz? 700 ming so'mdan narx aytilyapti. Bozor bergani qanchadan bo'lyapti? 650 ga bo'ldi. Bermadingizmi? 650 ming so'mdan berilmagan. Ozgina qo'shsa beriladi mana. Ozgina qo'shilsa beriladi. Telefon nomeringiz bormi? Ayting nomerini. Hozirgi nomerlargami? Ikkolaringiz bitta demi? Hozirgi nomerlarga qoldiramiz mana. Hozirgi nomerlarga telefon qilaverasizlar, kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa mana. Keyingisi boqirgan qo'chqorlarimiz mana. Anchagina boqilgan, yana dalsh olib boqsa bo'ladi mana qo'chqorlarimiz. O'rtabadan qo'chqorlarimizdan bular mana. Narxini qancha aytyapmiz aka bular? Narxi 2 million. 2 million so'mdan narx aytilyapti. Bozor qanchadan narx beryapti? 17.18. 17. 1 million 700, 1 million 800 ming so'm narx berilgan. Endi gavdasiga qarab narx berilgan. Ba'zilari anchagina yirikroq, ba'zilari ozgina kichikroq. Mana qarasangiz anchagina yirikroq varianti mana. Telefon nomeringiz bormi? O'z telefon nomeri qo'chqorlarni ko'rgandan bilarlar o'z telefon nomerini. Bormi o'z nomeringiz? Aytingda nomeri. 91lik. 91lik. 407. 407. 6871. 6871. Qiziquvchilar telefon qilaverasizlar, Shohdor qo'chqorlardan mana. Quloq qo'ylar qiziquvchi akalarimiz. 3 tasi qo'chqor, 3 tasi urg'ochi qo'ylarimizdan mana. Anchagina boqilgan varianti bular. Mana narxlari qanchadan bo'libdi? Narxlari qo'ylar 18 dan. Qo'ylar 18 dan. Urg'ochi qo'ylarimiz 18 qisirmi? Qisir. Urg'ochi qo'ylarimiz 18, 1 million 800 ming so'mdan. Qo'chqorlarichi? Qo'chqorlar 2 milliondan. Qo'chqorlar 2 million so'mdan narx aytilyapti mana. Anchagina yaxshiroq boqilgan, yana dalsh olib boqsa bo'ladi mana. Qo'chqorlarimiz dumbasi anchagina yirikroq mana ularni mana. O'rta badani ham bor orasida mana. Xo'sh, bozor qanchadan narx? Barasi ham bor ekan mana. Yosh baramiz. 18 dan so'radi, bermadi. Qo'chqorlarni 18 dan, 1 million 800 ming so'mdan berilmagan. Ozgina qo'shilsa beriladi. Urg'ochi qo'ylarichi? Qo'chqorlarni 17 dan. 1 million 700 ming so'mdan narx berilibdi mana. Qoraquloq qo'ylarga, qo'chqorlarga qiziquvchi akalarimiz bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Bularni 60% duzoy bo'ladi, 60% 70% ikkita tug'a degan bo'ladi mana qo'ylarimizni, qoraquloqlarni. Telefon nomer bormi? Yo'q. Qo'chqorlarimiz mana 1 million 800 ming so'mdan narx aytilibdi. 1 million 800 ming so'mdan. Qo'ysh, olib boqsa bo'ladi. Hozirda anchagina eti badani o'rtacha, olib boqsa bo'ladi mana qo'chqorlarimiz mana. Bozor qanchadan narx beryapti akam? 15, 15 yarim. 1 million 500, 1 million 550 ming so'm narx berilgan mana shu qo'chqorlarimizga. Bormi nomeringiz? Bor. Ayting nomerini. 91lik. 91lik. 416. 416. 76-25. Qiziquvchilar telefon qilaverasizlar, narxlari kelishtirib beriladi mana. Yana bor. Yana bormi uyda? Uylarda akamizda yana bor ekan. Urg'ochisi ham bormi? Bor ekan akamiz uylarda. Urg'ochisidan ham boqilgani bor. Xohlasangizda kelib borib ayirib olasiz orasidan mana. Keyingisi qoraquloq urg'ochi qo'ylarimiz mana. Bo'g'izmi yo'qmi? Bo'g'iz. Bo'g'iz qo'ylarimizdan. 2 million so'mdan dedizmi? 2 million so'mdan narx aytilyapti hozirda. 2 million so'mdan. Bozor qanchadan narx beryapti? 16 mi? 1 million 600 ming so'm bozor narx beryapti mana shu urg'ochi qo'ylarimizga hozir. Bo'g'iz qo'ylarimizdan bular. Mana. Anchagina yirikroq o'rtabadan, anchagina yirikroq bo'lgan qo'ylarimiz bular. Qoraquloq qo'ylarimizdan. Telefon nomeringiz bormi? Yo'q. Ayting nomerini. 90lik. 90lik. 711. 711. 6799. 6799. Qiziquvchilar telefon qilaverasizlar, akamiz narxlarini kelishtirib beradi. Qoraquloqlardan kimga kerak bo'lsa mana. Keyingisi urg'ochi qo'ylarimizdan mana. Shishak baralarimiz bular. Shishak baralarimizdan. Ikkalasi ham urg'ochi. Bo'g'iz emas ha? Yo'q. Bo'g'iz emas. Narxini qancha aytyapmiz? 12 dan 1 million 200 ming so'mdan narx aytilyapti. Kami bor. 1 million 200 ming so'mdan hozirda narx aytilyapti. Mana. Orqalaridan ko'rinishi qo'ylarimiz. Bozor qancha narx beryapti? 2 million beryapti. 2 million so'mmi? 2 million so'm bozor narx bergan mana shu
urgoç koylarımız gəmən. Şak baralarımız bulaq. Arabı koyladan söyləgən akalarımız gəmən. 900 min sömdən narx aytdı oldu arabı koylarımız. Bozor qança narx verib oldu? Bozor 780. 780 dan sotdunuz mu orası? Yox, olmadı. Vermagansız, deyil mi? 780 min sömdən verilməgan. Ozgina qoşulsa verilədi mana. Ozgina qoşulsa verilədi. 780 min sömdən verilmədi mana şu urgoç koylarımız mən. Telefon nomeriniz var mı? Evet. IT nomeriniz? 91. 91'lik. 310. 310. 49-89. 49-89. Yana var mı bu adam? Var. Akamız uylarda yana var. Narkları geliştirip veriladı bana. Akamızda sal köprü bana. Dek konakalarımızdan. Çöp konakalarımızdan bula. Bozorumuzu yirik rok koçkorlarda. Ancak ne bokulgan variantı. Yana talşı olup boksa buladı. 2 yarı milyon sömden nark aytılı oldu. İki de koçkorumuz bana. Bana zot için olsa hem böyledim ama koçkorlarımız bana onu sen ancak ne yirgir ol bana. Zot için buruk için olsa hem böyledim ama koçkorumuz. Bozor kaç tane akber yoktu? 20 oldu. Kraldı böyle dikkat. İkalasıya kraldı. İkitasıya kraldı. 4 milyon 600 milyon ikalasıya nak verildi. 2 milyon 300 milyon sömden nak verildi ama şu iki tane koçkorumuz. Bir kora kurak var yani ikincisi kızıl kulağı da bana bunu. Telefon numarız bu mu? 91. 91'lik. 242. 242. 3895. 3895. Kızık uçuyla telefon kılıyoruz da. Akamız narklarını geliştirip verelim bana. Bana onu ancak ne zor yok. Hem yakışır oldu okulken. Hem uruk için zor bana. Ay okullar ancak ne daha zor yok bana onu. Arabi kuyla ki kızık uçuyla akalarımız bana. Arabi kuyu söyleyen akalarımız bana. 850 bin sömden narka etli oldu. Hamyon bu var yani. Köpem kumada yemez. Akamız normal narka etli oldu bana. 850 bin sömden. Bozor kançadan narka veri oldu? Bozor 200 lira. Vermediz. 700 lira algan berilmagan. Ozgina qo'shilsa beriladi mana. Ozgina qo'shilsa beriladi mana shu qo'ylarimiz. Urg'och arab qo'ylar. Bular bug'oz emas-a ular. Qisir hozirda qisir bular. Telefon nomeringizni ayting. 94. 94lik. 322. 19. 96. Telefon qilaverasizlar kimga ma'qul bo'lsa mana arab qo'ylarimizdan bular. Keyingisi anchagina bo'qilgan qo'chqorlarimiz mana. E'tibordan zo'rroq. E'tibordan zo'rroq yana dalsh olib bo'lsa bo'laygan ancha bu ishi bor ol. Olib bo'lsa bo'ladi qo'chqorlarimiz. 2 million so'mdan hozirdan narx aytilibdi qo'chqorlarimiz. 2 million so'mdan. Dumbalari anchagina yirikroq qo'chqorchalarimizni. Boqishga tayyor qo'chqorlarimiz bor. Bozor qanchadan narx beribdi? 1 million 700 ming so'mdan bozor narx bergan, berilmagan mana. 1 million 700 ming so'mdan. Ozgina qo'shilsa beriladi mana qo'chqorlarimiz. Bular boqishga tayyor qo'chqorlarimiz, yosh barlarimizdan ekan. Bormi telefon nomer? Ayting nomeri. 90'lik. 614 77 10. Telefon qilaverasiz kimga ma'qul bo'ladi degan bo'lsa. Bular qanchadan bo'ldi? Sotilgan. Bular sotilgan. Qanchadan sotilgan? 2 milliondan. Qo'chqormi ikkalasi ham? Qo'y. Qo'y. Keyingi urg'och qo'ylarimizni baraka bo'lgan variantdan 2 million so'mdan sotilibdi mana. 2 million so'mdan sotilgan varianti mana ikkalasi. Mana e'tibordan. Mana yaxshiroq boqilgan baralar urg'och qo'ylarimiz bular. Keyingi qo'chqor baralarimizda mana 1 million 800 ming so'mga 1 yarim million so'm narx aytilibdi. Mana shohdor varianti 1 yarim million so'm narx aytilibdi mana. Bozor qanchadan narx beribdi? 12, 1 yarim. 12, 1 million 200 ming so'm mana unisiga shohdor variantiga, mana unisiga 1 yarim million so'm bozor narx beribdi mana qoraquloq varianti mana unisi. Ozgina shoxchasi bor, kichkinagina. Telefon nomer bormi? Ayting nomerini. 90'lik. 514. 514. 55 57. 55 57 telefon qilaverasizlar kimga ma'qul bo'lsa mana. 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 Keyingi baralarimiz mana, yosh baralarimiz, qo'chqor baralarimiz. Anchagina e'tibordan zo'r. Mana dumbalari anchagina yirikroq. Qanchadan dedingiz? 16 dan 1 million 600 ming so'mdan narx aytilibdi hozirda. 1 million 600 ming so'm. Mana ko'rinish orqasidan ko'rinish. Yosh baralarimizdan. Bozor qancha narx beribdi bularga? 15 dan 1,5 million so'mdan bozor narx bergan. Yetib badani zo'r mana. Badanlari zo'r baralarimiz. Ona bo'lami unisi? Yo'q, o'ntagir. U ham qo'chqormi? Qo'chqor qancha mana? Qizil quloq qo'chqorlarimizdan 1 million 800 ming so'mdan narx aytilibdi mana. 1 million 800 ming so'm. Bozor qancha narx berdi? Bozor buni 15 16. 1 million 600 ming so'mgacha bozor narx bergan mana qo'chqor baramizga. Qo'chqorimiz. Telefon nomeringiz bormi? Ha. Ayting nomerini. 99 lik. 542 89 20. Telefon qilaverasizlar, narxlari kelishtirib beriladi. Kimga bu yosh baralardan kerak bo'lsa, lekin e'tibordan zo'r ekan mana bular. Dumbalari anchagina yirikroq mana. Mana. Qo'chqorlarimiz mana. 2,5 million so'mdan narx aytiladi. 2,5 million so'mdan. Ikkita qo'chqorimiz mana bu yerda. Bizga ikkita bor ekan mana qo'chqorlardan. E'tibordan zo'r.
Yaxshiroq o'qilgan qo'chqorlarimizdan. Yana dalish olib boqsa bo'ladi mana. Bo'shroq joyi bor. Bozor qancha narx beribdi? Balandi. 18 1 800 000 so'mgacha bozor narx berdi mana shu qo'chqorlarimiz. 1 800 000 so'mgacha. Telefon nomeringiz bormi? Bormi telefon nomering? Ayting nomer. 99lik. 075. 8262. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa telefon qilaverasizlar. Olib bo'lsa ham bo'ladi, olib so'ysa ham bo'ladi mana qo'chqorlarimizga. E'tibordan o'rtacha mana ularni.